Xo'sh, qani, ketdik bo'lmasam, mana shashliklar tayyor. Baf, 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 baf. Всё. Всё, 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 всё. Agar hozir bittada tushirsam, layk bosasiz. Bof. Qani layk, мужик? Buf. Oy, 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 manimcha yutdim u. Xo'sh, давай, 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 давай. Давай, давай. Ye? Ye? Va mana bugundan boshlab Omonxon standartga chaqirilgan. Va ayni navbat mana shu bodringga hammani videosida ko'raman, katta qilish qiyin deyishadi. Bodringni qilish qiyin emas. Qaramasdan turib. Achoo, ye, qilib qo'ydimmi? Wow. Suv Marceloga kerak, bu mana kerak, qaychi Ronaldoga kerak, mana bu Messiga kerak. Yeah! Lekin Jahon chempionati kubogi bitta odamda.